Hamaga salom, men ismim Anvar. Bunisiga nima deysiz? 2. Bugungi mavzuyimiz yumor. 1-aprel hazil soni. Mana do'stlar, yangi narsalarni qo'ldan kelguncha tayyorlab keldik. Boshlasak ham bo'ladi. Bugun biz yurtdoshlarimizdan dizaynga qiziqasizmi yoki millionga qiziqasizmi deb savol berib so'rab ko'rdik. Million jamoasi yaxshi. Ko'proq dizaynga, aka. Ikkala o'yam yoqadi, aka. Million menimcha. Million yoqadi. Million yoqadimi sizga? Million yoqadi? Men mikrofonga yetib boring. Okay, on. Iltimos. Qo'ysang jo, yo. Million dizayn. Yo'q. Dizayn yoqadi, aka. Dizayn ko'proq yoqadi. Million. Dizayn bar boshqacha, aka. Dizayn ko'proq yaxshi. Million bersa ham unaqa dizayn chiqmaydi, aka, lekin. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan cho'g'larda, olis qo'shig'in aytganda, yo'llarga qarang, yo'llarga. Dizayn yoqadi, aka. Yo'q, menga million yoqadi. Dizayn, aka. Dizayn ko'proq. Dizayn ko'proq yoqadi, million bor, aka. Bu bilimni oshib ketgandami yoki yetmaganimdami bu? Dizayn yoqadi. Million. Menga ko'proq million yoqadi, aka. Kim o'zi bu? Hojiboy qizga ham bo'ldi, aka. Kimdir millionni yoqtirsa, kimdir dizaynni yoqtiradi. Lekin qaysi hazil ko'proq yoqadi desek, bir-birini adashtirib olishyapti. Aniqrog'i qaysi hazil qaysi jamoaga tegishli ekanligini bilishmayapti. Bunisiga nima deysiz? Dizayn yoqadi, aka. Dizayn yoqadi. Qaysi prikol? Endi prikol. Menda o'sha bor, o'shani siz. Sal mazgi tumi, tirnoqning ichidan kir qidiradigan odamlarni ko'rganmisizlar? O'shalardan bittasi manman-da. Dizayn? Hamma prikol degan. Azana avziga chiqding degan joyi bor. Biz sizni kallangizga qo'yilar. Biz sizni kallangizga hammamizni qo'yilamiz. Dizayn jamoasining qaysi hazili sizga ko'proq yoqadi? Shu rais bo'lib chiqqanini yo'qmi? Ke, ikkitani og'ayni restoranda o'tiradi, ikkitasi yoshingga yarashi. Ovchi bor-ku? Ha, shuni ovchi. Tayyorman, ustoz. Ana o'rdak. Ot. Yana o'rdak nima? Ot. O'rdakni ko'rdingmi? Ot. Miltiqqa o'q qo'ymaganman, ustoz. Qo'y, qo'ymagan bo'lsang. O'qqan. Ana sumkada. Sumkani och. Ha, etmaysizmi, ustoz? Ana. Ochdim, ustoz. Ochdingmi? Avaylab, asrab ol. Nima avaylab, nima asrab? Gap ko'paytirma. Ochdingmi? Ha, ochdim. O'qlani ol. Nimaga men olar ekanman? Olasan-da, ochib qo'ygandan keyin. Million. Qaysi hazil bilan sizni yuragingizdan joy olgan? To'yda, Ahmadniki bor-ku, Meksikalik bo'libdi, anaqa qiladi, o'sha hazillar yo'q-ku. Men bog'da turganimda, Paola meni oldimga Ferrari'da keldi. U juda ham chiroyli edi. Ayniqsa quyosh tushganda yarqirab turardi. Uni to'rtta baloni salonlari qizil setkadan to'qilgan. Ayni hammasi zo'r men uchun. O'sha uyga bor degani ko'proq yoqadi, aka. Bittaga qara ko'proq yoqadi. Shan polon chiqadi o'sha, otilmaydi. Otash. Gayda chiqib keladigan joy. Esingdami qanaqa turardik? Qanaqa bekinib turardik? Esingdami mashina kelayotganda qanaqa chiqarding? Bitta ko'rsat. Bitta ko'rsatmasa qiling. Bitta ko'rsatinglik. Bunisiga nima deysiz? Million jamoasi parchalandimi? Bu savolni muxlislarga berib ko'rgandik. Yo'q, menimcha chiqib ketmagan. Cho'rni piyada bu. Menimcha. Ko'pchilik tark etdi, shakil. Menimcha ishonmayman, aka. Chiqsa kerak. Chiqsa kerak. Farq yo'q menga to'g'risi. Guvoh bo'lganingizdek, ko'pchilik muxlislar jamoa parchalandi degan mishmishlarga ishonishmayapti. Aksincha, bu ham o'tgan yilgiga o'xshash cho'rni piyada yoki jamoa o'zini yana reklama qilmoqchi deb o'ylashmoqda. Menimcha-chi, bular rostdan tark etgan jamoani. Jiddiyga o'xshayapti, plakatlarda ham 5 kishi.
muxlislarga baribir jamoada kim chiqadi, kim chiqmaydi, ularni kuldirishda bo'ldi. Hatto bir muxlis million jamoasini Sadulla Fatxullayev tark etibdi degan savolimizga, endi million Sadullasiz million bo'lmaydi deb javob berdi. Endi Sadulla Demirchida qizdiradigan men uchun Sadullasiz million million emas menimcha. Ye, niyajidinmi? Bunisiga nima deysiz? Bizning video blogimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar yoqqan bo'lsa, like bosing. Xayr.